Alitech, salom. Yaxshimisizlar? Bizni unutib yubormasdan bizning videolarimizga bugun kungacha kommentariya yozib qoldirganlarga rahmat. Bugundan boshlab sizlarni yanada ko'proq smartfon va yanada yangiroq modellar bilan tanishtirib boramiz. Bugun bizning studiyamizda qimmat bo'lmagan Mi 12 Lite smartfoni. Unpacking va boshlaymiz. Smartfonni bir ushlashda uni qulayligini his etasiz. Smartfonimiz ko'rib turganingizdek kvadrat shaklda va juda ingichka. Orqasidagi kamera bloklari ham juda ham bo'rtib chiqmagan. Demak, smartfonimizning o'ng tomonida bizda blok tugmasi va ovozni pasaytirib kuchaytirguvchi tugmalar. Displeyimizning yuzida displey ustida joylashgan selfie kameramiz. Demak, smartfonimizning yuqori blokida bizda bor kolonka, mikrofon va ikki port. Yon tomonlarimizda boshqa hech narsa yo'q, pastki tomonimizda yana kolonka, mikrofon, USB Type-C va SIM karta slotimiz uchun joy. Bu smartfonimiz microSD-ni qabul qilmaydi va ikkita SIM karta uchun joy mavjud. Ushbu smartfonimiz 3 xil rangda ishlab chiqariladi. Bu qora, pushti rang va ko'k ranglarda. Bizning qo'limizda aynan qora rangi. Mening nazarimda ko'pchilik yigitlar aynan shu rangni ma'qul ko'rishadi, chunki ushbu rangda bu smartfon jiddiyroq ko'rinadi. Agar smartfonni chiqolda ishlatsangiz, uni qanaqa rangligidan qat'iy nazar u ko'rinmaydi. Smartfonning orqa paneli noaniq materialdan qilingan. Bu plastikmi yoki shishami bir ko'rishda tushunish qiyin. O'z oxirgi paytlar byudjet sinfiga mansub smartfonlarning orqa tomonini birdan ushlashga aniqlab bo'lmaydigan va premium dizaynni ko'rsatadigan materiallardan qilishyapti. Chiroyli dizayn, juda xursand. Smartfonimizning orqa qopqog'i mat rangda qilingan, demak, barmog'imizning izlari ancha-muncha ko'rinmaydi. Lekin kameramiz joylashgan blok mat emas. Demak, qirilishlar darhol ko'zga tashlanib, dilni xira qiladi. Displeyimizning xarakteristikalari haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda 605 dyumlik Full HD AMOLED ekran o'rnatilgan. Uning himoyachisi esa yuz qismida Corning Gorilla Glass 5. Xohlasangiz ushbu smartfonning ekran yangilanish darajasini 60 Hz ga qo'yish mumkin, xohlasangiz 120 Hz ga. Bu yerda menimcha tanlov aniq. Tabiiyki, displeyimizning yorug'ligi baland bo'lsa va uning yangilanish darajasi yuqori bo'lsa, uning batareya quvvati tezroq ketadi. Aynan shuning uchun bu yerda 4300 mAh soatlik batareya o'rnatilgan. Internetdagi ma'lumotlarga qaraganda, demak, maksimal yorug'likdagi video ko'rganda 13 soat yetadi. YouTube'da video ko'rishda 8-9 soatda, o'yinlarni o'ynaganda 4-5 soatga yetadi. Undan tashqari, agar siz video syomka ishqibozi bo'lsangiz, 4K formatda video olganda u taxminan 5 soatga yetadi deb ta'kidlashyapti internetda. Smartfonni ishlatib yurgan sari uning batareya quvvati, demak, susayaveradi. Lekin bu taxminan 1 yil va 2 yildan so'ng amalga oshadi va biz tepada sanab o'tgan ko'rsatkichlar ham pasayadi. Lekin menimcha tashvishlanishning hojati yo'q, chunki ushbu smartfonimiz 67 wattli eng tez olish xususiyatiga ega. Uning blokida keladigan 67 wattlik o'z adaptori bilan quvvatlansangiz, 10 daqiqa ichida taxminan 40-50% ga quvvat olib biladi. Aloqa imkoniyatlari haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda hammasi bizning hayotimizdagi talablarga javob beradigan standart ko'rsatkichlar desak ham bo'ladi. Ya'ni Wi-Fi 6, NFC va ma'lumotlar o'tkazish uchun Type-C va yaqin kelajakda O'zbekistonimizda ham keng tarqaladigan 5G aloqa tarmog'i mavjud. Yaqinda Samarqandda o'tkazilgan ICVIC'da qatnashgandim va u yerda o'zimni smartfonim bilan 5G tarmog'ini, demak, internet tezligini o'lchashga muvaffaq bo'ldim. Ko'rib turganingizdek, bu hozirda bor 4G tezligidan ancha baland. Yaqin orada respublika bo'yicha antennalar o'rnatilsa, ushbu ko'rsatkich 1 gigabit sekundgacha ko'tariladi. Smartfonimiz 5G ni qo'llab-quvvatlar ekan, demak, bu narx segmentidagi
smartfonlarning protsessorlaridan kuchliroq desak bo'ladi. Aynan. 6 nanometrlik Qualcomm Snapdragon 778G bilan jihozlangan. 6 nanometrlik texnologiya tufayli smartfonimiz joy qizib ketmaydi. Qish kunlarida bu noma'lum, lekin issiq havoda ozgina qizsa ham sezilarli darajada noqulay bo'ladi. O'yinlarda test qilib ko'rganimizda shuni bildikki, ushbu smartfonimiz light versiya bo'lishiga qaramasdan, hozirda barcha o'ynaydigan ommabop o'yinlarni yuqori sifatda ko'tara oladi. Albatta, yuqori sifatda o'yinni davom etsangiz, u qizib ketadi va batareya quvvati ham tezroq ketadi. Agar menga o'xshab siz ham smartfoningizni 1-2 yil ichida almashtirib yuradigan bo'lsangiz, ko'p pul sarflamay 6 ga 128 GB'lik variantini sotib olsangiz bo'ladi. Lekin agar siz ushbu smartfonni sotib olib, uzoq vaqt davomida ishlatmoqchi bo'lsangiz, 8 ga 256 GB'lik variant haqida o'ylab ko'rishingiz kerak. O'zi 3 xil variant mavjud. 6 ga 128, 8 ga 128 va 8 ga 256 GB'lik variantlar. Smartfonimizning kamerasi haqida gaplashar ekanmiz, uning selfie kamerasidan boshlaymiz. Smartfonimizning selfie kamerasi 32 megapiksel. U Full HD 30 kadrda video olib biladi. Selfie tushishni yoqtiradigan yoki TikTok va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda endi faoliyatini boshlamoqchi bo'lganlar uchun optimal tanlov deb o'ylayman. Faoliyatni endigina boshlab iPhone 14 ga katta pul sarflagandan ko'ra, budget sinfiga mansub va bunaqa chiroyli rasm video oladigan smartfonlarni sotib olib, o'z iste'dodini ko'rsatib, auditoriya yig'gandan keyin agar hammasi o'xshab ketsa, keyinchalik qimmatroq smartfon haqida o'ylab ko'rish mumkin. O'zimni ham ayrim do'stlarim bor. iPhone olsam bo'ldi, mobilografiyani boshlayman yoki iPhone olsam bo'ldi, ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyatimni boshlayman deb yurgan o'rtoqlarim bor. Bu maslahat ham aynan ularga tegishli. Smartfonimizning kamerasi kunning yorug' paytida yaxshi video va foto olib biladi, lekin qorong'ulashishi bilan videolarda, suratlarda xiraliklar bor. Uning makro moduli ham ishlashi qandaydir tushunarsiz. Bularning barchasini biz kamera testimizda ko'rib borasiz. Ungacha esa smartfonimizning linzalari haqida gaplashamiz. Smartfonimizning orqa tomonida 3 xil kamera moduli bor. Birinchisi asosiy kamera 108 megapiksellik linza, ikkinchisi 8 megapiksellik keng burchakli kamera va 2 megapiksellik makro kameramiz bor. Video olishning eng yuqori sifati 4K 30 fps da hamda Full HD 60 fps da video olib biladi. Smartfonimiz kamerasida ancha-muncha rejimlari mavjud, ayniqsa videoni boshlashi intro uchun video blok rejimi, professional shug'ullanuvchilar uchun profi rejimi bor, suratlar uchun demak portret rejimi mavjud. Selfie kameramizda menga yoqayotgan narsa unda AvtoFocus borligi. Video va portret foto videolar uchun demak yuzingizni o'zi belgilab oladi-da, sizdan qo'shimcha harakat talab qilmasdan o'zi fokusni sizga beradi va mana bunaqa tiniq kadrlarni qo'lga kiritasiz. Xo'p do'stlar, hozir smartfonimiz 4K rejimda sinqolyapti. Men hozir zinadan tushib boryapman. Demak, oddiy qadam tashlashda video sifatimizdagi stabilizatorni tekshirsak bo'ladi. Zinalardan tushib boryapman. Menimcha stabilizatsiya sifati chakki emas, yaxshi. Katta darajadagi tebranishlarni sezmayapman. Hozir mana orqa qaytib ko'rsatadigan bo'lsam, mana shu zinalardan tushib keldim. Stabilizatsiya sifati yomon emas, endi video sifatiga o'zingiz baho bering. Xo'p, ushbu videomiz hozir demak keng burchakli kamerada suratga olinmoqda. Smartfonimizda 6 karali zoom mavjud ekan, lekin uni tekshirishni maslahat bermagan bo'lardim, chunki hozir mana 2 karra yaqinlashtirganda holat va mana bu 6 karralik yaqinlashtirgan holat. Ahvolancha yomon. Lekin keng burchakli kamerada va standart holatdagi 1x zoomda video sifati o'rtacha. Smartfon haqida mening taassurotlarim. Mi 12 Lite o'z narxiga arziydigan smartfon. Chunki unda chiroyli va ingichka dizayn, bu narxdagi kuchli protsessor, 5G tarmog'i, 32 megapiksellik selfie kamera, 120 Hz hamda HDR ni qo'llab-quvvatlaydigan displey, dinamikasi ham stereo Dolby Atmos,
kino va klip ko'rganingizda quloqlaringiz mazza qiladi. Smartfonimizning minuslariga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi menga yoqmagan tomoni uning akkumulyatori, chunki hozirda barchamiz, sir emas, kuni bilan ijtimoiy tarmoqlarda vaqtimizni sarflaymiz, kimdir unda faoliyat o'tkazsa, kimdir u bilan o'z vaqtini cho'q o'tkazadi. Aynan shu masalada Xiaomi kompaniyasining injenerlari boshqa tursa bo'lardi. İkinci menga yoqmagan tomoni smartfonimiz ikkita SIM kartani qabul qiladi-yu, lekin bu yerda qo'shimcha xotira, ya'ni SD karta ketmaydi. Sotib olishdan oldin buni ham nazarga olishingiz kerak. Uchinchi menga yoqmagan tomoni va Xiaomi kompaniyasiga yarashmaydigan narsa bu yerda menejer yo'q. Tushunaman albatta, bu biznes, Xiaomi kompaniyasining ham o'zining simsiz quloqchinlari bor va uni ham qandaydir sotish kerak. Lekin o'rtacha narxdagi smartfonlarni sotib oladiganlar uchun yana qo'shimcha 30, 40, 50 dollarga naushnik sotib olish moddiy jihatdan noqulaylik tug'diradi. Ushbu smartfon bizga azbo.uz internet do'koni tomonidan taqdim etildi. Agarda xarid qilib olmoqchi bo'lsangiz yoki sizga narxlari qiziq bo'lsa, saytga tashrif buyurib, narxlari bilan tanishib olishingiz mumkin. Qolaversa, ushbu internet do'konining respublika bo'yicha barcha viloyatlarida filiallari mavjud. Xohlasangiz filialga tashrif buyurib yoki uydan chiqmasdan turib, o'zingiz istagan, demak, texnikani xarid qilib olishingiz mumkin. Qolaversa, sizga qulay bo'lgan vaqt davomida muddatli to'lov asosida xarid qilib olishingiz mumkin. Ushbu internet do'koni haqidagi qo'shimcha ma'lumotlarni biz video ostida yozib qoldiramiz. Ularning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga ulaning va qo'shimcha yangiliklar va aksiyalardan xabardor bo'ling. Uzoq tanaffusdan keyingi, demak, Mi 12 Lite smartfoni haqida video sharhimiz sizlarga manzur bo'ldi deb umid qilamiz. Bizni like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlasangiz, bundan keyingi rejalarimizga, demak, ko'proq video olish, sizlarni yanada yangiroq texnologiyalar bilan tanishtirishni maqsad qilib qolamiz. Aynan sizlarni like va podpiskalaringiz bizga motivatsiya beradi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi TikTok, Instagram va Telegram sahifalarimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.